acımıyor. Bunun yolu acımıyor ki. Pazartesi doktora geliyor ki. Pazartesi doktora gelinecek. Derin dediğin beyne gider o zaman. Senin derin kavramını boş ver. O yere açılmış. Film istedi mi? İstedi. Front Kent dedi. Tamam. Şimdi ellerini kafanın altına koy. İkisini de. Güneşleniyormuş gibi. Sık dışı. Bunu da çekme, hapse attırırım seni. Valla. Haberin olsun. Tamam. Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilanmi? O'zlar bilasizlar, Maksim Adiyev kanali admini Muhammadjon Madiyev. Hozir to'g'risi ertalab hamma hayron bo'lsa kerak, hattoki qarg'a ham yegani yo'q va tashqaridan video olyapman, sababi bor albatta. Bu videoni umuman qolsangiz albatta sababini ham ko'rasiz va juda ham kerakli sabab bo'ladi. Adashmasam ko'pchilik tanisa kerak, Bo'rla makon degan YouTube'da kanal bor va adminini boshiga qandaydir og'ir kulfat kelibdi, shu narsani eshitdim. Bir kun kech qoldim xullas. Gapni ochig'i hozir xabar olgani keldim. Bir yo'lda bu videoda qolsangiz nima bo'lgan, nimaga bo'lgan hammasini bilib olasiz. Sizlarga bugun kerakli video bo'ladi. Demak do'stlar, biladiganlar bor. Ushbu studiya aynan o'sha bolaga tegishli, ettaman boshini tikayotgan bolaga va hozir iltimos qildim, ozgina bo'lsa ham bir intervyu bersangiz. Chunki bunaqa narsalar oxirgi payt juda ham ko'p keldi menga. Har kuni shu mavzuda video qilinglar, shunaqa mavzu qilinglar, shunaqa bo'ldi deb o'zim yaqin akaxonlarimda ham hatto shunaqa voqealar bo'ldi. Majbur bo'ldim shu videoda qilishga va iltimos qildim. Ushbu studiya aytganidek Bo'rla makoni YouTube'da tanidiganlar bo'lsa kerak, o'sha Bo'rla makoni studiyasi va aynan o'sha bolani boshida sizni o'sha kaltay desam ham bo'laveradi. Bilasizlar, bunaqa payt birovni ko'ngliga sig'maydi to'g'risi video qilish va videoda bir ma'lumot berishni iltimos qildim. Xudo xolisa hozir kutyapman. Dorilarni ichgani ketdi. Xudo xolisa sizlarga podrobniy o'zi informatsiyasini o'sha boshidan nima o'tganini aytib beradi bu bir. Ikkinchidan men ham iloji boricha bilgan narsalarimni aytib beraman, chunki menga ham ertamandan kechki deyarli shu mavzularda SMS'lar kelib turadi, shunaqa mavzuda video qilinchi qiling deb. Demak, kutamiz. Bilan bor, yana bir bor assalomu alaykum. Studiya mikrofonlar qarshisida men Maksim Adiyev va Bo'rlar makoni admini Qilichbek. Assalomu alaykum. Maksim Adiyev kanalini obunachilari. Meni ko'pchilik tanishadi sizni obunachilaringizdan. Aynan. Lekin ko'plar meni o'zimni Bo'rlar makon kanalida ko'plar taniydi. Endi nima desam, Maks ataylab kelibsiz shunchalik. Rahmat, lekin kutmaganim. Emin siz holini xabar olasiz deb. Bitta joyda bo'lib turib, agar bunaqa ish qilib kelib xabar olmasa, menimcha noto'g'ri deb bilaman. Xullas, hozir bu video o'zi aslida intervyu video emas, lekin ba'zigilarni savollarga va ba'zigilarga bir ogoh bo'ling degan bir mavzuda video qilyapman. O'shaning uchun sizga yagona savollarimdan biri, bu narsa qanday bo'ldi? Ya'ni o'sha boshingizda yorilishi qayerdan keldi, qay sababda va nimaga? O'shani podrobniy aytib bersiz. Xullas, bilasizlar, men har doim to'chin-to'chin dangaldan gapiraman. U kaltaga yeyman yoki boshimga nima keladi? Men unaqa narsa yo'q, chunki ko'p narsani yashirib abartiradigan bola emasman. Xullas, do'stlar, o'sha kuni, ya'ni bundan shu kechadan avval kun ertalab, kechadan avval kun ertalab shu sahar ishga ketayotgan paytim shu qandaydir bir yo'l bor-da o'zi o'sha yerda. Ya'ni nima deydi, odam kam yuradi, bir musurlar ham ko'p. Xullas, o'shanaqa yo'lda ko'proq yuraman. Kakan o'g'lida Amerikalardan bilsangiz, bo'mishlar yotadi. Shunaqa ko'cha, xuddi o'sha yerdan o'tib ketayotgan paytim, endi sahar unchalik emas edi, ya'ni tong otmagandi. Keyin shu qarshimdan ikkita yugurib keladi, ikkitasi. Ikkita yugurib kelyapti. Orqasidan o'sha bitta qiz, ya'ni ikkita bola qo'shilib yana baqir chaqir, o'sha qilib yugurib kelishyapti. Kelyaptida menda endi ular o'g'ri bo'lsa kerak deb, yosh bolalar endi, jamchilar katta emas. Ushashim bilan o'sha birinchi to'g'ri kelgan ushadim ham, nima bo'ldi ekan, orqasidan kelayotgan payt shu qo'ldan bitta narsa urib o'tib ketdi. Endi o'sha urdi. Men даже nima bo'lganini ham bilmayman, ko'z oldim qorong'ishib ketdi. Urganda. Уже yiqildingiz.
Уже жиқилдим ҳам, нима десам болот, уже көз алдым қаронашты, баяғы балалар топ-балан қылдым, ашу келди битас, оттыр тур-тур деди, ким битас телефон қылды, абмана. Түркмиде өзбек мен олар. Кимлер? Улар. Яни өзбек емес де, яни тону? Йоқ, олар өзбек емес, е. Қайсы миллатыда адашмасаң, примерно тахминан, йо, албатта иккита миллат болады, йо, түрк, йо, күрд, йоки Сурия ҳам болуши мумкин, ҳозир айни уни сурияллар ҳамча муаммо чиқарди. Улардан деясизми? Йо, улар менимча шу турк эмас, лекин бошқа миллатдан. Менимча йо Сурия ёки Ирақлик болуши керак эди. Чунки вообщем юз ҳам ана олмасда. Явно анық эмас. Оша пайтта мен чеш талам. Лекин оша менден кейин орқада қуп келетганда уже олди. Роптур банкага барды. Тикшда у ерде. Тикшда кейин мен оша пайт кететган пайтым айттым, акамга телефон кылып айттым. Акам уже орадан 30 минут өтмөстө кетип келди. Оша башымда турду лекин. Ама худо бир сахлап турсу же. Торсу апасны ерди уже яш каттайган сары баш кысымы инсонда апасны хисаплайт. Йо мен хайран калганым қолда адашмасам еш нәрсе жоқ еді, қанақасы ұрып өтіп кетіпті деппін да. А менің жаныма деймін, мен қолға тақ қаслет болса керек, қаслет болса керек ва білсез Түркияның һәр бір жерінде оша базар, яйма базарчылар бар, ашқа қаслет мәсәлетлер сатады. 20 лир, 30 лирге береді ол нәрсе, яғни демақшы болған һәмәде бар нәрсе. Әлі бізде Өзбекстанда бұл нәрсе скритий нәрсе, сатуш мүмкін емес, сауық құралы келеді. Құлас нәме десем болады, бір ғалаты да, ана на millat turkam chunki turklar nima qiladi unaqa ish qilib endi bitta narsa bor do'stlar juda ko'pchilik sms yozadi meni aynan sumkam o'sha yerda o'g'irladi meni pulimni o'g'irladi yoki nagli pichoq bilan kelib o'sha telefonimni olib qo'ydi deyishadi gop-stop juda rivojlangan ekan bu videoda asosan chiqish nagizi ham ya'ni chiqishda bu video chiqarishimdan maqsadim do'stlar agar siz Istanbulda bo'lsangiz yoki umuman boshqa yerda bo'lsangiz har ehtimolga qarshi ehtiyot bo'ling sababi bunaqa gop-stop bunaqa nima deydi narsa olib qo'yish yoki tahdid qilish hattoki mana urush mavjud bu yerda ham o'shaning uchun iloji boricha ehtiyot bo'ling ayniqsa sahar yoki juda ham kech payt Istanbulda bunaqa narsa bor ekan chunki o'zimni hattoki yaqin akaxonim o'tgan yili ketayotganda shu voqeani aytib berdi kelayotgandim dedi bitta kichkina bola keldi dedi adashmasam kurt edi dedi endi hozir men millatini aytib bu yerda millatparastlik qilmoqchi emasman keldi dedi telefoningni ber debdi keyin kichkina kichkina bo'lib ancha kichkina emas o'zidan kichkinaroq bo'lar ekan jinnimisan u bu deb jinnimisan nimaga u bu degan ekan pichoq chiqargan orqadan yana beshtachasi yugurib kelgan u bolani sherigi bo'lib o'sha yerda o'zida telefonni berishga majbur bo'lgan ekan o'sha bola aytib beryapti endi masalan men ham aka qolsiz bo'ladiyu bu desam uka dedi unaqa sharoit bo'lmadi dedi ya'ni haqiqatdan aytganda bu holatga tushib qolsangiz o'zingizdan nima qilishni bilmaysiz kecha bitta opa telefon qildi hattoki bu videoda ko'rayotgan bo'lishi mumkin meni sumkamni bitta o'sha aynan o'sha lageridamiz adashmasam o'sha yerdan ketdi desam bitta bola shuni oldi dedi yugurib qochib yubordi dedi telefonimda sumkamni ichida biletim bor edi deyapti adashmasam 2000 dollarmi 1000 dollarmi puli bo'lgan undan tashqari pasportlari bo'lgan anam qilgan narsa biletni o'sha payt muzlatdim pasportimni esa qochirganim uchun bilet ham ololmayapman dedi keyin militsiyaga borib shikoyat qilsam militsiyalar ham ishi yo'q men bilmayman deb turibdigan opa qayerga borishni bilmay menga murojaat qildi va keyin уже mana hali gaplashsam opa bilan уже hal qilibdi men aytdim elchilikka boring boshqa dedim hozir yaxshi dedi но baribir ham jalqi ketdi uni ichida telefoni bo'lgan puli bo'lgan pasporti bo'lgan o'shaning uchun do'stlar iloji boricha o'sha gavjun yerda yuribsizmi ehtiyot bo'ling sumkangizga там boshqa narsalaringizga ehtiyotliroq bo'ling ayniqsa odam yo'q bo'ladigan kech payt bo'lsa aniq ehtiyotlikka man xullas do'stlar videoda aynan shu yerda to'xtataman albatta videoga like bosishingizni iltimos qilaman nimagaki bu videoda boshqalar ham ko'rib biz yurgan o'zbeklarimiz sal bo'lsa ham ogoh bo'lishini xohlayman albatta obuna bo'lmasligiga albatta obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lish ham unutmang deb qolaman keyingi videolarda ko'rishguncha xayr omon bo'ling sog' bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling to turn it on.